Assalomu alaykum azizlar, biz yana Buxoro viloyatidagi Varnetga yetib keldik. Mana azizlar ko'rib turganingizdek, Varnet issiqxona akademiyasi bu yer botanika bog'i hisoblanadi. Bu joyda bananlar, xo'sh, tropik mevalar yetishtiriladi. Ichkarida ham ko'rsatib o'tamiz. Videomizni oxirigacha kuzating. Manzil Buxoro viloyati Gazlin yo'lida joylashgan. G'ita Buxoro Karvon bozor yonidan 10 kilometrlarda gazlin yo'liga yuriladi. Yo'l yoqasida joylashgan bu. Ichkarilarni ko'rsamiz. Balanslar ichkariga kirgandan mana shunday atmosfera sizlarni kutib oladi. Mana bunday daraxtlar, banan daraxtlari bular hammasi azizlar, gullarni mana shunday osib qo'yilgan. Mana ham to'lasa Hayır, dur lazım. Evet. Sağ ol. Ne iş bulacağız da bir ağızı? Gülle kanıyor mu? Oldu mu oldu? Ön bin mi ya, beş bin mi? Ön bin. Bırak şeye, katta yoş takılar için ön bin sömeyken. Yoş bulanlar için neyse, depot. Bana, banan köçatları sotulayken, 50 bin sömeyken, aksiye de bir ön sömeyken azlar. Odam bugun kelganmiz, odam juda ham gavjum ekan. O'tgan safar kelganimizda buncha odam yo'q edi, chunki bu endi odamlar kelyapti. Shu sababli juda mashhur bo'ldi. Bu Turkiya O'zbekiston hamkorligida qilingan. Mana ko'rib turganingizdek, yuqorida Turkiya hamda O'zbekiston bayroqlari osib qo'yilgan. Mana ichkarida konsert. Yetib qolmaydimi? Bu joyda Varnet akademiyasini o'zini agronomlarni o'qitadigan joylar tashkillashtirilgan azizlar. Mana bu joyda o'zini maxsus zali bor. Konsert dasturlari uyushtirilyapti. Kelishdan tayyorlamasizlar shu joyga adashmang. Va afsus qilmaysiz azizlar. Ichkan yuring. Mana bunday nogironlar uchun aravacha sharoitlarni ham qilib qo'yishgan ekan bu joyda bemalol. Shu foydalansa bo'ladi. Bular bepul. Barchasi. Mana bu joyda azizlar o'zini baliqlari, qo'yish hamda mana bu tarafta shirinliklari, pomidor, shunaqa narsalari yetishtirib, pirlavkalar bor, sotiladi. O'zini o'tiradigan joylari ham mavjud. Mana bunday skameykalar qilib qo'yilgan, ustalar tashkillashtirib qo'yilgan bu joyga o'z bemalol oilaviy kelib mana shu yerdagi pishirishayotgan narsalardan sotib olib tanovul qilib kelsangiz bo'ladi. Mana bunday ichkarida kanareykalar ham mavjud. Bu joyda yana bir narsani ko'rsatib o'tamiz. Tovuqlar ham kelgan bo'lishi kerak. Mana bu taraflarda esa o'zini baliqlari bor. Baliqlarni ham ko'rsamiz. Mana to'rt qushlar bor. Jiga, nima gap jiga? Alomar donda qani? To'rtinchi savol jinda deqan. Shunaqa azizlar. Orqada o'tmoq qatorda edilar. Ha, lekin ona. Ha,
Mana bu tovusar ham bor. Mana. Bu ayol tovus ekan. Ustad, patini yoyamiz mi? Ayol tovus bu. Erkakka yoyiladi. Shunikini ham yoyaveramiz. Aysetda mana turk lokumlari, mana shunday shirinliklar bor. Shularda o'ziga xos, bir-biriga o'xshamaydigan barcha shirinliklardan topsangiz bo'ladi. Rulet klubnika, rulet kakao. Xullas, bemalol xohlagan shirinligingizni topsangiz bo'ladi, maza qilib iste'mol qilasiz. Bu tarafta ham paxlava, turk paxlavalar, menimcha adashmasam bular. Xo'sh, bu joyda Wi-Fi'lari ham bor ekan, Wi-Fi bepul. Mana ana shu joyda pishirib, shu joyga qo'yib sotishyapti. Narxlar bilan tanishtiramiz. Buni donasi 5000 so'm ekan. Mana yozib qo'yibdi, paxlava 5000 so'm, mana shunday bir donasi. Xo'sh, yanarmalar bor ekan. Mana bu tarafta pitsalar mı? Zakaz olamaz. Nasıl pul yapar mılarız? Svetler, içelim ben bunu. Bana pizzalar da olamaz. Narfa ömüyü sömürken bir işte. İzlem var şimdi olup bu. Ha? Ha, ismi. Bular 5 kim yapar? Hamamız gel. Ha? Halol mu? Bu Amirxon. Qo'ling ko'tarib qo'ygan Amirxon. Talak bos qo'yiladi da. Mana bunday dekorativ balıqları var. Bu narsani men Xitoyda daryolarda, Xitoyda mana shunaqa joylarda, videolarda ko'rgan edim. Bu narsa mana bu joyda ham tashkillashtirilgan. Mana sizlar. Mana uzoqda ham mana ko'rib turibsizlar. Aziz do'stlar, bu joyga kelishda tavsiya etaman. Juda ham dam olishga arziydigan joy. Atrof ko'kalam zo'r. Tabiat bomba. Videomizga like bo'lsin, kanalimizga obuna bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. Siz uchun qiziqarli videolarni qo'yib boramiz, tayyorlab boramiz azizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan O'ktam Farzandjon, Buxoro Varnetdan bo'ldim.